Bu yoqqa chiqay. Seni birisi yo'qlab kelibdi. Qanday turdingiz Dilbar? Sizni bak sevgandim. Men yo'qlab kelibsiz-da. Men sizga bir ishni deb qo'yg'ili keldim. Bundan keyin sizni yo'qlab kelanmayman. Ning deganingiz bu? Men to'y qiladigan bo'ldim. To'y? Kim bilan? Siz urib yarlandırgan heyliqi yigit bilan. Siz ikkimizning dushmani bilan to'y qilmoqchimi? Xush bo'ling, helim o saqqapti. Agar onundan cho'ng ish bo'lgan bo'lsa, 3 yil emas, onundan uzun yetib ketadingiz. Siz bak o'zgarib ketibsiz. Mening amalim yo'q. Onun ustiga uydagilar putish bo'ldi. Meni unutib ketib, ikkimizning o'rtasidagi ishlar aslan bo'lib qolsin. Sizning bunchalar o'zgarib ketishingizni men faqat o'ylab boqmoqchi ekanman. Bu nima qildingiz? Men saqlasangiz bo'lmadi. Onun ustiga dadam bir jinoyatchi bilan to'y qilishimi qo'shilmaydi. Nima? Men endi jinoyatchi bo'lib qoldimmi? Mening bu shunday jinoyatchi bo'lib qolishim siz sababchi emasmi? Unda qilmang Dilbar. Unda qilmang Dilbar. Uning puli bor, mening pulim yo'q, shundaqmi? Vaqt to'shdi. Unda qilmang Dilbar. Uni bilan to'y qilsangiz bo'lmaydi. Yürgen çağladın kiçik, la yürgen ağladın kiçik. Ketip meni hasretke silip. Sen çiğdisan ben mu çidaymen. Qılsam düşenmey canım, derdin bana tügümez azap. İnar bugün kalbimni icram. Sen çiğdisan ben muçlaymen. Bugün kalbimni icram. Sen çiğdisan ben muçdaymen. Şatlanganda oylayma meni, eslep koygin dep tatqinimni. Külüp turup uzatay seni. Sen çiğdisan men muçdaymen. Bakın başka yürekni,
ay sen